Assalomu alaykum. 4 kun bo'lgan bo'lsa hammaga yaxshi kayfiyat. Kunni yaxshi boshlab oldizam. Bugun bozor kuni bilasizlar, 4 kunimizda xohlasa odam ham ko'p ekan. Bugun 4 kun tuman bozorini xohlasa kerchga piyoz hamma narsa narxlarini bilib o'tamiz. Beraber ko'rib, like'larni bosib qo'yinglar, xohlasa hozir narxlarni boshlab beramiz. Og'a kerchga qanchadan bo'ldi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 4,5 ming so'mdan kelishib berasiz. Piyoz qanchadan bo'ldi? 2,5 ming so'mdan. Xaltag'asilar arzonroq berasizlar. Vallahi görgenlerinizin kimyaram 2000 so'mdan yetib turibdi piyozlar. Assalomu alaykum. Kaç so'm ekan? 3 kilosi 10 ming so'm, belki 2 kilosi 6 ming so'm. Yaqin ishtaha uzr bo'linib. Mana endi bir lakana bosib qo'yinglar, bu tarafda endi narsalar bor ekan. Ko'rsatib o'tik bilan. Assalomu alaykum. Sizdan bo'lib turibdi ekan boya apa? 3 lira 1000 so'm ayna. Nima bu? Pomidor bor ekan. Atirgullar, bodring, hammasidan keram bor ekan, lab turibdi. Hatta keram necha so'mdan bo'ldi? Keram 30 ming so'm. 215 dan. Bodring necha so'm bo'lib turibdi? 7-8. Mesni bo'lading, to'g'rimi? Mesni 8 ming so'mdan, 5 ming so'mdan kelib olib ketaversa. Pomidor necha so'm bo'ldi? 20 dan qip-qizil bo'lib turibdi, ma'qullar. Yeshga qaytib kelishib beradi ekanlar. 4 kun tuman bozorning ichindamiz hozir. Arka tarafında bilasizlar, bir optim yeri bo'ladi, bemalol kelsangiz bo'ladi. Arka tarafga o'tsangizlar o'zi ko'rinib turibdi, hamma biladi pastda. Bu tarafdan ketchilarni afon so'yimiz. Oppoq kerchga bo'lib turibdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Surxondaryomi? Necha so'mdan bo'lib turibdi, og'a? 8 so'm edi. 8 so'mdan. Balki o'sha emas shunday-ku. 7 so'm ham bor. Bir kichkina ekan. 7 so'mlik ham bor, kichkina. Teyine deyin shunday. Teyini shunday hammasi. Kerchga qarab. Ko'rsatib berasiz, to'g'rimi? Ko'rsatib kesib beraman, yeyib beraman. Yana. Pishganlar ham bor ekan. Pishganlar ham bor ekan. Piyaz necha so'm bo'ldi, og'a? 1800 so'm xaltaga. 1800 so'mdan xaltaga. Kilog'ani 4 kilo 10 ming so'm. 4 kilosi 10 ming so'mdan. Karam necha so'm bo'ldi, karamlar? Karamlar 2 so'm. 2 so'm mana. Bu nechik bo'ldi, dastlabkisi 4 kilo bo'ylab bo'ladimi? Ko'proq alaman desa apart beramiz. Ha, ko'p apart. 200 kilo dükanlara. Ha, dükanlara optim narxda chiqarib berasiz, to'g'rimi? 200 kilo bo'lsa apart beramiz. Sen shu Malsın Görkelinizm, Yanbaş, 4 kilo bo'yicha o'xshagan berang, to'g'rimi? 300 kilo bo'lsa. Nomeringizni ham ayting endi biri. 99'lik. 99'lik 150 1101. 1101 ekan. Kerchga ishindi ham meri. Ko'rganlaringiz. Teyine qara teyine. Yine kerchga. Ustidan inan ko'ramiz yo'q. Yo'q, yine. Javob berasiz. Ina og'am javob berib turibdi, bemalol kelaverasizlar. Saldırganman qizlara. Qo'ying. Ha, молодец. Og'a ishlar ro'z. Git. Karamlarni ko'rdik, bu tarafda moshlar bor ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, xarmon, omonat etmasin. Necha so'mdan bo'ldi? 10dan. Shu turami yo'q? Orqaga hay. Tushiraveringmi? Ha, yo'q, bo'ldi, tushirmagan. Instagramda chiqadi. Yine. 10 ming so'mdan. 100 pa chiqamiz buni. Xudo xolasa bir like'ni bosib qo'yinglar, oyapamon. Gullanib aptini. Novalib aloy. Aloy. Yuza so'zsang, nima foydali bo'ladi, nang? Kasallarga shifo, ha. Mana kerchkalar, piyozlar. 4 kil bugunda, buka. 4 kil bugun? Ha, 100 ta. Ayapa, kerchka qancha so'm bo'ldi? 7 ming so'mdan piyozlarni? Piyaz 2,5. Gashirlar qancha so'mdan bo'lib turibdi? Yashil 3 kilosi 10 ming. 3 kilosi 10 ming so'mdan xarid qilib ketaverasizlar. So'ng lavlaglarni 4 ming so'm. 4 ming so'mdan. Uju bu yana Mazali 2,5. 2,5 dan. Endi bu yana bahor bilasizlar, ko'pchilikda qon yetishmovchiligi bo'ladi. Lavlaglarni oson bilan turib bir sokni chiqarib ichib bersangiz, dim foydali bo'ladi. Assalomu alaykum, og'a. Savdo baraka. Yaxshimisiz? Karam necha so'm bo'ldi, og'a? 3000 so'm bo'ldi. 3000 so'mdan yana. Piyozlarni xaltaga 2000 so'mdan berdi. 2000 so'mdan. Savdo baraka, og'a. Savdo turibdi ekanimiz, bo'lmayik. Yani lavlaglar bor. Bu tarafda ko'rganlaringizdin. Bugun hamma bozorda yana. Bozor kuni bo'lishini odamlar ko'p keladi, bilasizlar, bozor kuni hamma xarajat etadi. Ishdan bo'shadilar ko'pchilik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. So'm bo'lib turibdi, og'a? 5000 so'm. Belki kichkina. 5000 so'mdan ketdi. Kerchga, toza kerchga bo'ladi ekan. Ko'rinib turibdi. Chotki voy. Bu ne, og'a? 8000 so'm. 8000 so'mga xarid qilsangiz bo'ladi. Tulplar necha so'm tulplar? 4 kilosi 10 ming. 4 kilosi 10 ming so'mdan. Bemalol kelib. Gashlar necha so'mdan bo'ldi? Gerçekten 4 kilosu 10 ming so'm. 4 kilosi 10 ming so'm. Yine. Mazali gashir bo'lding bu? Acayip güdürsün ne ki? Güdürsün negina. Og'am yana kelaverasizlar. Bemalol azar raqam aytib beradi og'am, ana. Aksiya dedi. 4 kilosu 10 ming so'm, 4 kilosu 10 ming so'm.
4 kilosu 10 milyondan getdi ne? Bir lakana basqınla şörənə. Ana getdi. Halka dəsin. Salam aleyküm. Nasılsınız? Harman olmaz etmişsiniz. Yaxşı Xudoya şükür. Ağa neçə sondan oldu bu Akifə indi? Piyazdan neçə son? Piyazdanı 2000 soma koyduk. 2000 sondan. Xaltasam, kilasam əmməsi getdi. Altığa olsa 1800 min yarman verdik. Ha, gəlişib belə sundan qayıtdı, doğru mu? Ak piyaz nə? Ak piyazlı 2,5 min son 2 ilə bəlgisinə? Bunlar Bak. 2000 son. 2000 sondan gəl. Kərəm çözəm, Kərəm ağa. Keremlerine bugün 3000 son verdik. 3000 sondan ana, getdi. 10 min sonlar. 3 dənəsi 10 min son, 4 dənəsi 10 min son var, bərabər arası. Doğru mu gəlişib? Üçleyen beraber. Şuşlayan ben. Numaramı aytasın indi mi? Dastavki var mı? Bırak olsa, haltalı olsa, nömrə aytamız. Dastavki besplatный. Ha, besplat mı var? Şər boylar 4 yıl boyu. Həm biri. Hem yine dastavki besplatçı bırak azalar. 93 208 70 18 alaka çıkar. 70 18. Bir mal ağam alaka çıxarız. Instagram'ı bura verəməzsiniz nəsə. Numarası bu. Yəni Kərəmlərəm sveji olub Doğru durdu. yine tısıldama. Taza büyün günersen. Kərəm kimsə tipi verəsələr bir an. İndi sezon olmasam Kərəmlər arzan bulub tutdu. Ben tərəfdə kərtişələr. Uçurt ustu. Kərtişələrini falan sürdük. Ben haksızlıkla. 20 bol. Ağa optima bərabər tutdu. Arzan bob qaldım ya ağa. Salam aleyküm. Çıxsam lan. Optum bakada vermişsiniz. Adamlar yiyin aptır çünkü bir hem ben. Çıxsam lan. Düşmədik. 20 bin ver 20 bin. Ne subut? Çıxsam lan ağa. Sen mevdam olasan. He ağa. Çıxsam lan bol ağa. Ya 5 kilo. 5700 sondan gəlib xəyt 42 arasında. Bazarın arka tarafı. Zor ekan yine. Ağam şöyle. Adamlar şöyle yine. Şimdi şöyle görgen olsanızlar bir lakana basıp koyunlar. Olsanızlar çok bir güne abone olup koyunlar. Abone olmasanızlar. Tamam ne olur eken vereyim. Allah var eken. Kerçi geçen mı oldu ağa? Selamun aleyküm. 6800. 6800 sondan kilasın aynı. Kalta yarım. Kerçiye bağlı bu? Kara geçki. Kara kerçi gene. Kara geçki lan. Rasiski bağlı eken. Normalde sana 5,5 milyon. Ha 5,5 milyon sondan. Her xilli bu. Bir mal görüp xəyt 42 arasılar. Benden sonra duran özünde xalak vermeyik. 4 duranlar izleyip Türkgül bazarında bugün adam köp. Bazar günün köpçülük bazar günü geldi bazara. Çünkü adamım dolup durdu indi. Hemen solda sana bereke. 4 duranlar adam köp. Eğer şuradan görgen olsanızlar bir lakana basıp koyunlar 4 yıl bugün abone olup koyunlar keyingi videolarımızda nomalarını çıkarayık narxları bilen. Şu an yazıp getirin kommentdə. Tamam, görüşürüz bərəmiz bu da xalasa.